Oyijon, kechiring, ovqatim rostdan bemaza chiqdi. O'sha kuni gapingiz to'g'ri edi. Endi bir oyda bir marta onamnikiga boraman. Har hafta bormayman. Soat 9 bo'lishi bilan спальня ga kirmay, 3-4gacha yoningizda o'tiraman, oyijon. Oyijon, faqat o'sha shkopingizdagi shirinliklardan olsam maylimi? Shunaqa yegim kelyapti. Voy, nima bo'ldi yana? Muncha ko'p shirinlik yeyapsiz, tinchlikmi? Voy oyijon, eshitmadingizmi? Mazali vafli yeb iPhone 6 yutib olishingiz mumkin-u. Deyadan iPhone 6 yutib olish uchun sevimli Kapitan Miller vafli konfetini topib xarid qiling. Konfet bilan foto yokida video oling. Instagram sahifangizda storyga joylang va Deya sahifasini belgilang. Akkauntingizda Deya vaflilar bilan stories qo'yasiz, Deya o'zi belgilaysiz. Mana shu postimni tagida yurakchani bosib qo'yasiz. Qancha ko'p o'rtog'ingizni belgilasangiz, shuncha yutish imkoningiz ko'proq bo'ladi. 12 oktyabr kuni g'oliblarni aniqlaymiz.